Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu ala Resulillah. Amma ba'd. Selamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu. İbn-i Sabil biraderleriniz, seferde yürüpmiz. Namangan'a geldim hazır. Namangan'da hop mefeyen atını meydi de. Ravut degan mefeye ekan. Ravut mahalla fuqarolar yig'iniga qarashli xalq kutubxonasiga keldim. Bu xalq kutubxonasini namanganlik muxlis insonlar tashkil qilishgan. Kutubxonadan ko'zlangan maqsad xalqni o'sha kitobga o'rgatish, kitobga bo'lgan muhabbatini oshirish. Bu uchun qo'ldan kelgan harakatni qilishyapti ekan, odamni ko'zini quvontiradigan holatlar. Mana birinchisi, kutubxonaga kiraverishda yozuvlar bor. Kutubxonada kitoblar 5 kundan 30 kungacha beriladi. Kutubxona hamma uchun bepul deyilgan. Yozuvlar bor. Reklamadan bittasi. Keyin yonida bu marojno sotadigan joyi bor ekan. Kutubxonaga keladigan bolalar, maktab o'quvchilari agar kelsa, kutubxonaga, kutubxonada kitoblardan o'qib o'tirgan mijozlar uchun muzqaymoq bepul beriladi degan reklama ham bor ekan. Reklamani qaranglar, mana. Kutubxonadagi kitoblardan o'qib o'tirgan mijozlar uchun muzqaymoq bepul beriladi. Kuniga 150 ga yaqin bolalar kelishar ekan. Kitob o'qigan emas, muzqaymoq yegani, bahonada kitob o'qib ketishar ekan. Qanaqa qilib kitob o'qiganiga muzqaymoq berishini tashkillashtiryapsiz desa, qiyin masala ekan, lekin bolalar kitobni o'qib muzqaymoq uchun yodlab tashlayapti ekan. Asosiy mana ertak kitoblarni o'qiydi bolalar, bilamiz. Kitoblarni qarang. Qanaqa o'qiganligi uchun uringan, urinib ketgan kitoblar. Sababi o'qilyapti, ya'ni kitobi urinib ketgan muallif xursand bo'ladi. Yangi turib chang bosib tursa, bu kitobga nisbatan behurmatlik hisoblanadi. Kitob urinish kerak. Kitobni hammasiga kutubxona fondi qilib pechatlar urilgan ekan. Mana pechatlar urilgan. Kitoblar yetishmaslikni orzu qilyapti kutubxona tashkil qilgan birodarlarimiz. Haqiqatda ba'zida yetishmay qolyapti ekan. Asosiy o'qiladigan kitoblar Hazratning kitoblari, keyin Tohir Malik domlamizning kitoblarini ko'p o'qilar ekan. Nafaqat bitta yoshlar, mahallalar. Bu mahallada statistika ham o'tkazishdi. Statistikaga qaraganda 14 ming aholi yashar ekan. 14 ming. 14 ming aholidan 140 ta kutubxonaga a'zo bo'lgan odamlar bor deyaptilar. Demak, 1%. Endi 14 ming hammasi kitob o'qiydigan odam emas. Boring, shulardan 10 ming deganingizda ham 1.5% atrofida kitob o'qigani chiqishadi. Shu bir oydagi statistika 600-700 ga yaqin kitob o'qilibdi ekan bir oyda. Eng haligi xaridorgir, ya'ni ko'p o'qiladigan kitob Tafsiri Hilol, Baxtiyor oila, shunga o'xshagan kitoblar ekan. Kutubxonaga qo'ldan kelgan harakatni qilishyapti. Ba'zi mana birinchi sayyor kutubxona, ya'ni xalq kutubxonasi sifatida Rishtonlik birodarimiz Dima Qayyum klichkasi bilan kutubxona ochgan birodarimiz bor edi. U kishi tashkil qilgan edi. Bu Namanganda o'shaning bir boshqacha ko'rinishidagi kutubxona. Demak, xalqimizning kitob o'qishligi, kitobga bo'lgan muhabbatini oshirishlik uchun qilinayotgan urinishlardan biri maqtovga sazovor. Namangan xalqini ichida bu ma'rifatga qiziqish, kitobga bo'lgan qiziqishni kuchaytirish urinishi haqiqatda duo qilinadigan va buni qo'llab-quvvatlaydigan ish bo'lyapti ekan. Bismillah. Kelib marojni yegilar kelsa, kelinglar, kitob o'qisanglar marojni qilib berishadi tekinga, ya'ni shunaqangi harakat bo'lyapti ekan. Kitoblar ichida mana bu yoqda hadis va hayot majmualari. Yani hammasi bor shekilli? Ancha bor. 90% 90% bor ekan.
Chingiz Aytmatov oq kelmasa bor ekan. Chingiz Aytmatovni kitoblari, Jamila degan kitobi. Marhabo, shoiramizni saylanmalari, O'tkir Hoshimov kitoblari. Va bu kitoblar Muhammad Yusufni Namanganda yoxud Oriyatli muhabbat degan kitob. Yo, Muhammad Yusuf haqida Qodirjon Nosirov ham ko'p o'qilayotgan kitob ekan. Xo'p. Oltin silsila bor ekan. Oltin silsilani 6-chi chiqdi. Oltin silsila jarayoni akademik tarjima bo'lgan ish. Inshaalloh bu chiroyli ish edi. Alloh oxiriga yetkazishga nasib qilsin. Bu joyda chiroyli yo'nalish qo'yishibdi. Qanaqa qilishgan? Kelgan odamga anketa qilishadi, pasport kopiyasini berar ekan, ikkita rasm beradi, keyin doimiy a'zolik e'lon qilinadi. Doimiy a'zolikka qo'liga kartochka beriladi. O'sha kartochka bilan u borib kelib o'qiyveradi. Kitob topshiradi 5 kundan 30 kungacha. O'qiydi, kartochkasini olib keladi, kitobni topshiradi, mana ichida rasmga yopishtiradigan joylari. Ya'ni demoqchi bo'lganim, o'ta madaniy saviyada, o'ta yuksak e'tibor bilan qilingan. Bularni alohida yana o'sha Hilol nashr nashriyotiga alohida tashakkurlari bor. Juda ko'p kitoblarni o'shalardan yetkazib olishyapti. Bular o'zlarini mablag'larga qilishyapti. Birovdan qanaqadir mablag' olish, bu joydan maqsad pul ishlash, pul yetishtirish emas. Qaytanga aytyapmiz, 100-150 ta o'quvchi kelib, ya'ni marojasini tekinga berishyapti. Marojani pulini o'zlari berishyapti. Nima uchun? Kitob o'qisin uchun. Akmalxon Yusuf manzili qayer deyaptilar? Rovut fuqarolar yig'ini. O'zi nima deydi mahallani? Rovut deydi. Rovut ekan, Rovut. Fuqarolar yig'ini. Bu yerda yaqinimizda masjiddan bor-a? Rovut masjidi bor ekan. O'sha joyda. Mana bu joyda yana anketa to'ldirish kerak bo'lgan anketa qog'ozi. Buni to'ldirishib qilishar ekan. Xursand bo'lganimiz ma'rifatga qiziqadigan, ma'rifat uchun harakat qilayotgan muxlis musulmonlarimiz bor. Ya'ni odamlar indamasdan, hech kimga gapirmasdan, otini ham aytmasdan ish qilishyapti. Buni ham qo'llab-quvvatlash, hech yo'q duo qilish bu ishi tashabbusga hissa qo'shish. Mana bu bizni qo'limizdan kelgani shu, hozir e'lon qilib aytyapmiz. Tarqatish kerak, boshqa joylarda ham muxlislar, o'zi biroz imkoniyati yaxshi odamlar mahallalariga shunga o'xshagan harakatlarni qilishimiz kerak. Xalqimizni kitobxon qilishimiz kerak. Kitobxon xalq madaniyatli xalq bo'ladi. Madaniyatli xalq saviyali xalq bo'ladi. Saviyali xalq rivojlanishlikka haqli xalq bo'ladi. Kitob o'qimasak madaniyatimiz bo'lmaydi. Madaniyatimiz bo'lmasa saviyamiz bo'lmaydi. Saviyasi yo'q millatlar rivojlanmaydi. Qisqa rolik uyushtirdik. Inshaalloh bugun ilmiy suhbatlarimizni Alloh nasib qilsa sal kechroqqa qilamiz. Hozir savol-javob qilmaymiz. Imkon qadar buni ko'proq tarqalishiga hissa qo'shinglar. Ma'rifat tarqalsin, kitobga bo'lgan rag'bat tarqalsin. Bunga o'xshagan xayrli ishlarda odamlarimiz biroz ko'zlarini ochib uyg'onsin va kitobxonlikka bo'lgan xizmatlarimizdan biri bo'lib qolsin. Alloh taolo bu qilayotgan xizmatlarini o'zi barakotli qilsin. Xalqimizning kitobga bo'lgan muhabbatiga hissa qo'shayotgan muxlis birodarlarimizni Haq taolo sarflayotgan xarajatlarini o'rnini barakotlar bilan, fayz bilan to'ldirsin. Va barchalarimizni kitobga bo'lgan hurmatimizni o'zi ziyoda qilsin. Subhanakallohumma va bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta va nastag'firuk va natubu ilayk va akhiru da'vana anil hamdulillahi robbil alamin. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh.